Salam, sevimli dostlar, yaxshimsizlar? Ko'rayotganinglar Şinjan Misran Yemeklik Cheklik Şirketi tajdorligidagi Ailam programmasi. Men program riyosatchisi Tilraba Abdus. Programmamizni Şinjan Tilraba Madaniyat Taqtish Cheklik Şirketi Chümöni Balla Yurishlik Mahsulotlari, Şinjan İdrak Psixik Taraqqiyot Markazi, Şinjan Önüm Madaniyat Taqtish Cheklik Şirketi birlashib ishlagan. Programmamizni yana Şinjan Al-Xumar Mablag' silish Cheklik Şirketi va Şinjan Abida Bio Pantexnik Cheklik Şirketi alayda qo'llagan. Sevimli dostlar, bir bala bir ailenin ümidi, milyonlagan bala milyonlagan ailenin ümidi. Her son programımızda ana shu milyonlagan ailenin ümidi bo'lgan balalarımız üçün her soha, her kasbda natija qozongan kishilarimiz bilan birlikda ularning farzand tarbiyalash jarayonidagi qiziqarli hikoyalar quloq solyapmiz. Shundaqla ham o'zimizning farzand tarbiyalash jarayonidagi nurg'unlagan savollarimizga javob topyapmiz. Her son programımızda yana psixikalik yetaklash berish uchun Şinjan İdrak Psixik Taraqqiyot Markazidan Muborak muallimni alay taklif qildik. Qarshi olamiz muallim. Rahmat. Undaqda bugungi programmamiz taklif qilgan sevimli oila a'zolari zodi kimdir? Birlikda ko'rib baqaylik. Attirgin qatorliq balalar naqshlari bilan ayni yillarda hammaning qayliqiga erishgan 90 yillardagi bola cho'lpon, yosh naqshchi, Urumchi televiziya stansiyasining qatorliq ovoz artisti, Urumchi Lidaxon Madish Taqtish shirkatining qurg'uvchisi Dilara Abdushukur va uning umoq farzandlari. Bo'ldi, bugungi Ailam programmamiz taklif qilgan sevimli oila a'zolari bilan birlikda tanishib baqaylik. Qarshi olamiz Dilara. Salam do'stlar, men Urumchi televiziya stansiyasining ovoz artisti, shundaqla yosh naqshchi Dilara Abdushukur bo'laman. Bu ikkalam bo'lsa, mening farzandlarim bo'ldi. Do'stlar, yaxshimisiz? Mening ismim Malik Yusuf. Men bu yil 12 yoshga kirdim. Qaysi maktabda hozir Malik? Men Urumchi shaharlik 16-o'rta maktabda. Yaxshi. Bu maqsad Benim ismim Mehdiye Yusuf. Ben 7 yaş kirdim. Ben 19. başlangıçta. İkincilik. İkincilikte qo'ydi. Ballarni bek cho'mib ketibdi hujumi. Dilara aşkımız bir sınıfda o'qigan saboqdosh. Ham 20 yillik do'st hamda-chi. Lekin xizmat turlik aldirashlik sababidan ko'rishmaganimizga xeyli bo'lib qopti. Ballarni ko'rmaganimga xeyli bo'lib qopti da bugun maydonda ko'rib Malik nimdan cho'm bo'lib ketdi demishkimizni qayertib bundan cho'm bo'lib ketdi dedim. Shundoq cho'm bo'libdi ko'zdagini son umoqlarga. Dilaramo hamda biz 2000 yildan boshlab san'at maktabida bir o'qidik. Hozir Urumchi shaharlik televiziya stansiyasida ovoz artisti. Oilda nayti yaxshi bir oshchi beshi deyishga bo'ldi, ha, tomoqqa bakista. To'xtamay tomoq etib, to'xtamay bayish tugib, ballarniki qusqini har vaqt birinchi o'rin qo'yib turib, shundoq yaxshi ipmaudu ankin uy tutishlarım bek pakiz, bek ipiba. Ankin idardim hozir xizmatda natija ko'rsatib qolmasdan o'zining asldagila biz hammamiz bilamiz, biz kichik vaqtlarimizda bola cho'lponti, opani bola cho'lponti kichik vaqtida attirgil deb naqsh etganini ko'rganmi? Ko'rgan. Dilaraning naqshlariga yangi yilda biz yangi yillik usul tayyorladik. Demek hozir yana qaytadan arliqda bir mezgil naqsh kasbini qilib bo'lanmadi, lekin hozir yana qaytadan MTVlarni ishlab, o'zining naqsh kasbini qaytadan rivojlantirib, uningdan boshqa yana ovoz oladigan studiyalarni qurib, nurg'unlagan kasb jihatdan yaxshi taraqqiyotlarni olib beryotdi. Mushundaq yaxshi qila olishida qandaq bir kuch bordu deydigan bir narsa bor meningcha. Ko'pchilik tordashlarning, tomoshabinlarning kallasida shunaqa. Mushuni boshida bir yeshitamdik. Shundaqlaymanmi, hayron. Tamoqmi etyapsa, bolalarga hamroh bo'lyapsa, xizmatini qilyapsa, naqshini aytyapsa, bu vaqt nadiki vaqt? Mashina haydaydi texnik. O'chartibdi. Amaliyotda men mu'alqib hammani bek haqdadiga yetkazib qila oldim deb qarmayman. Endi to'g'ri men tamoqqa haqiqatan o'zimning ishtiyoqim bor-ku. Chunki opam kichigimizdan shu maktabdan kelsak, shu say to'g'rayotgan, say qo'riyotgan yoki bo'lmasa shu juvovlarni tugib
shu qozonga salay deb turgan vaqtida men maktabdan tushayotdim. Chunki uyimiz maktabning o'ylining ichida bo'lg'achqa. Andan keyin shu chaqdala opamning ta'siri yuqqan bo'lsa kerak. Opam shu kichigimizni har xil tomoqlarni shunda o'qitib etadi-da. Men shu qizimdek vaqtlarimda taxlan tizaymi opa, cho'qlarni chiqaymudan boshlagan. Keyin ham o'chaqlarda sal cho'ng'olgan siram xatm to'ylarga to'la opam dadam ketib qoldigan bu qoldi. Misal o'zim atkachira ho'g'ashqa sirtdan tamoq yanglab olam deb yanchiqimizga pul sep qo'ysa, pulni yanchiq silib, o'zim uydagi materiallar bilan tamoq etib, ukamishkimizning qo'shiqini to'yg'izatdim. Tuzkam qilib qo'yatdim, xom qilib qo'yatdim, ashna qilib yurib, 9 yosh vaqtlarimda mush dadamning ag'illari kelganda uyda bir lag'man etgan esimda. U dadashlar hozirgacha shu lag'man og'izda ekanda. Shuni deydi. Faqat opam lekin qo'xshaydi. Voy siz kichik o'tqa yaqin kelmang. O'chaqlarda ilq to'nliq gazlar tamoq etadigan vaqtlar uyda. 15 kunda bir tugab ketadi o gaz, almashtirdan sal xatarlik deb, voy tutmang, siz nima deb unda qilsiz deydi. Yo'q, meni boshqarib to'xtatamadi. Ele bir nimalarni tugib baqitdim, ele tuxum saylarni qo'rib yeb baqitdim ashundaq. Kichigimdan yaxshi ko'rdi ekanman to'q. Endi turmushga chiqqandan keyinmi ozuqlikqa o'zim bek ahamiyat bermanchu. Shunga endi shu hozircha o'riqlayolmay. Andan shu bolalar kelganda opammi bek ozuqlikqa ahamiyat berdi. Menmi endi shunchalik tujublab kuniga necha vaqt tomoqni har xil attigini so'yuq bergan bo'lsam, tushdi qo'yuq, buguni guruch bergan bo'lsam, atis un tomoq, buguni qo'rib bergan bo'lsam, atis cho'qim tugib tomoq, qo'rmagan tomoq, dardamallar sanmagan shu o'zimizning yemekliklar bilan ham tamtanshab, ashta qilgan tomoqlarni etib, hamda har holda ikki bolamning ozuqligi nihoyat yaxshi bo'ldi, salomatligi hamda ko'z tegmasin, bek oson og'rimaydi. Ozuqliklarni hozirgacha tangshab ashna qilib bergashga deb o'ylayman. Uningdan boshqa xizmatim haqiqatan aldirash, bolalarga bayislar dedinglar, bolalarga hamroh bo'lib deb, amaliyotda bolalarga jiq hamroh bo'la olmay qoldim. Endi mening ta'limga shu ota-onam yonimda bo'lg'ach, ota-onamga ko'proq vaqt tashlab qo'ydim bolalarni. O'zim sirtqi xizmatlar bilan, andan idoraning xizmatlari, ijtimoiy faoliyatlar jiqib qoldi. Shunga eng bolalarimning xush bo'lgan vaqtim shu mening tamog'imni uyda yegan vaqti. Opa rahmat deb kelsa shunchalik hodiqim chiqib ketadi. O'zimmi yilqi bir tomoqni ko'ngil qo'yib atkinimga rozi bo'lib ketaman-da. Mushlar bir yegizib olsam issiq qarab o'tirman shunda masligim kelib. Nurg'un jihatlarda lekin yaxshi qilolmayotimiz hamda davomli tirishmoqchi. Bolalarga kelganda, bola tarbiyasiga kelganda hamroh bo'lib, ular bilan birga kitobxonlarga berib, birga o'rganish qilgan bor, lekin kitobxonlarning kartalarini bijirib qo'ydim. Har xil o'rganish qildigan yerlarni aloqalashib qo'ydim, ular a'zo bo'ldim, lekin ashaylar borolmayapman. Bu bir o'kinishim bor hamdi. Lekin bu dunyoda %100 mukammal ish bo'lmaydi ekan-ku. Har qanday faoliyatlarga yaxshi olib boradiganlar, men uyda bir vaqt issiq tomoq etib bermadim deb o'kinganlar bor programmamizning jarayonida. Chunki bolalarning izchil o'ylaydigani ma'naviy jihatda o'zini to'yindirishgan-ku. Bizning ularni qandoq bir jiq pul xajlab bir yerlarga olib o'yintishimiz yoki bo'lmasa katta sovg'atlarni olib berishimizdan emas. Bizga shu bir vaqt tomoqni ko'ngil qo'yib etib berganimiz bolalarga. Shu 1 soat 2 soat vaqtdan ko'ngillik vaqtni o'tkazganimizdan xushal bo'ldi ekan bolalar. Meningcha Malik bilan Mahdi ham buning sirtida emas-ku deb o'ylayman-da. Bayi opanglar dedi-ku, men ash tomoq etib bergan vaqtlarimda bolalarim eng xush bo'ldi deb. Amsa sizlarcha, sizlarning eng xush bo'lgan vaqtinglar qachon? Rozi bo'lgan vaqtim degan ash tomoq etib bergan vaqtlarda men bilan tang o'rganish qilish tang yonimda hamroh bo'lgan vaqtlarda. Rahmat. Notken texim chiqraq hamroh bo'lma. Sizchi? Mana tomoqlarni etib berib, anikin men bilan tang kitob o'qib, o'ynab. Qanaqa vaqtda tushunagu? Ularsa opanglar mening bilishimcha bek jiq tomoqlarni etarlaydi-a. Lekin sizlar eng yaxshi ko'rib yeydigan tomoqlar qaysi? Vallahi deb to'xtanglar. Men oldindan opanglardan so'rab baqay-a. Undan keyin sizlardan olajimmi? Malikni yaxshi ko'rib yeydigan tomoq qaysi?
Devdamda. Deyteyma. Malik men qilgan pisani yaxshi ko'rdi. Ha. Malik izlab baxsın. Sen-chi? Men endi apamning etgan pisasini rost yaxshi ko'rma. Ha. Endi Yine mifasim bor. Mifa. Ha. Hech qilsa Hech qilsa qo'rib mifa aytib turdi. Endi-chi? Anikin ilqi apamning bir xil taomlari bor, o'z umam. İcat qilgan. Mallarni ko'rib, bir narsalarni ko'rib ijod qilgan. Dilara taamlarma o. İsmi yok mu o tabaklarla? O ismi rost Dilara deb qo'ysa bo'ladi. Do'stlarga yangisini qo'ymadim ha. Mahdiya xondan eng yaxshi ko'rib bergan taom qildim-da. Dilara deb baxsina. Ha, do'st Mahdiyaning tamoqni eng yaxshi ko'rdim. Mahdiya asosiyadan tomoq tanlamaydi, pulog'amroq. Mahdiya o'zlab baxsin, apangiz aytgan qaysi tamoqni eng yaxshi ko'rsiz? Dapenji. Pulu bilan dapenji. Zalda o'xshash chiqdi ya, demak endi onlarninki balalarni tushunishi bo'pmi? Yemeklik jihatdan aytdi. To'g'ri chiqdi deb o'ylayman, chunki bir kunda biz 3 vaqt tomoqni cho'qim yeyotganmiz emasmi? Mayli biz u chaqda qo'shqimiz assun, mayli to'q bo'lsin, mayli biz bakboy bo'layli, yoki bo'lmasa normal turmushda bo'layli, mayli biz aldirash bo'layli, yoki bo'lmasa uyda bo'layli, shu vaqt tomoq har vaqt bizga amrakanda bir oilaninki hamda illiqligini his qildiradigan bir narsa tomoq deb o'ylayman men. Bir oila kishilarni bir yerga jam qildigan, ham ko'ngilli vaqtni o'tkazdigan, ham mehr-muhabbatni haqiqiy his qildiradigan narsa dal tomoq ekan. Shu bu ota-onalarning hamda bolalarning nimani yaxshi ko'rib yeydiganini tushunishimi bak muhim deyman, ma'lum. Şu bu özara düşünüş dep koyumuz. Biz adetten bundaq bir oyun oynayımız-chu. Şunu dostlarga dep bergim kelyapti. Balam meni düşünemdi, men balamni düşünemdim degan chaqda, masalan, baya hammalar o'zini o'zi tunishtirdi shundaqo. Biz mushuni uyda o'ynasak bo'ldi. Bala apsini tunishtirib baqsa, apsi balsini tunishtirib baqsa, uninki mijozi qandaq, yaxshi ko'radigan nemiz qandaq, alayligi qandaq, nemiga qiziqdi, nemini yaxshi ko'rdi deydiganchu. Ma'mu bir endi yaxshi o'yin bo'lg'ashqa gap borlig'ida sizlarga tavsiya qilishni o'yladim. Endi qizimninki bir gapi meni qilib qo'ydi. Munda dedi, men tamoq tanlamayman deb ashnadichu. Endi boy bu kallamga nim keldi degan chaqda Dilara oziqliqqa bek ahamiyat berdi-ki, quyuq suyuqni tanishaydi-ki, qo'rg'an qo'rmag'anni tanishaydi-ki. Endi nurg'ungan yosh otalarda balkim balasi menga uchirgan otalarda, mening balam lag'man esa sayning suyunini qo'yib bermaydi, sayyimaydi. Mening balam mifanninki tuxum sayni yeydi, jusayni yemaydi, ko'ksaylarni yemaydi deydigan ma'qul ahvollar yuz berdi. Endi bu otalar buningga amal yo'q, yemisi qo'sqa osh qoldi deb yo'l qo'yib, balla bara-bara endi yeydigan, yemaydigan, tomoq qiladigan odatlar shakllanib qoldi-ki. Mushkil ishlarni siz qanday bir taraf qilgan? Buni kichigidan bir taraf qildik ekanmiz. Men hamma saylarni yeyman. Hamma ko'ktat yeyman. Andan keyin men faqat tomoq tanlamayman, lekin tanlaydiganim nima bo'lsa o'xshamagan tomoq tanlayman. Ancha-muncha bir o'xshamagan tomoqlarni yeb qolamiz ham hayotimizda. Lekin endi uni yegandan qiziliq choy bilan o'xshagan noyiga yaxshi deb o'ylayman. O'zimcha o'xshamagan tomoqni bir qitim yeb qilib, endi yiliq lag'manni yesam jihla ketdi, bir yerda-chu, bir mehmondorchilikda yesam cho'kib elashtiryaptim, jihlayotdi bu tomoq. Tomoqim shunda bir xil bo'ldim, lekin xil tirishib baqqan bo'lsam, faqat amal qilamidim. Demakchi bo'lganim bu bolalarning kichigidan say tanlamaydigan, tomoq tanlamaydigan nimasini yetildirish kerak ekan-chu. Shunga cho'qim o'xshatib etish kerak tomoqni. Yana birsiga bular bo'voq vaqtida men bularga kunda bang'izning suyini qaynatib, shuningga ba'zilar tayoq qo'ygan narsalarni berdi-ki, bu bolalar yomon kichik. Masalan 4 oylik vaqtida masalan tomoq beramiz-ku biz ham. Men ashta qilgan ishkasiga o'xshash 4 oylik degan. Buni shu opam anadikin bularning cho'ng opalari biz o'xshash ozuqlik risolasi tuzib olgan. Bir kuni uningga guruchni ezib, bo'tqa qilib, anadikin bolalarga tomoqni chaynab berishni faqat tavsiya qilmayman. Men bu ishki bolamga faqat tomoqni chaynab bermagan. Cho'qibchi, chöpnimi kundalik chöpni kundalik yug'uratdim. Mush kichik qoqchilikni xamir yug'urman.
tuzsanmaylar. Andan keyin uni qog'ozda yeyib, uni jitib, shundaq suzib, ilk sho'rpining so'zini, nemlarini. Andan keyin uning har xil ko'ktatlarni solama. Bu vaqtida ko'ktat yemaydi, lekin uning ta'mini, suyini, uningdagi vitaminlarni iste'mol qila oladi-da. Shunlar buni bo'tqa qilib, shu cho'qib buni bir ilqi suyuq holatga keltirma. Sen suyuqdan quyuq qilib mushki balg'ashda bergan. Shunchalik semiz baqqamishlar va bildi. Ko'tarmaydim-da bu ishkisini. Andan keyin kichik vaqtlarda ko'ktatlarni tükürüp chiqarayotganda, aytsa yana bir xil amal topatdim. Uning to'g'rash usulini o'zgartirib baqitdim. Masalan, uzunchaqroq to'g'rayotgan bo'lsam, sal yo'g'aroq uni ushaq chanib etdim. Shuning ta'mi kirsin ichiga deb. Hozirgacha mana bu ishki bo'lib qattiq sayta olmaydi. Ondan keyin mush tamoq yegan vaqtda ota-onalarning bolalarga shu saylardan, ko'ktatlardan o'zdirlandiradigan bir xil hissiyot takrorlashini pek mumkin deb o'ylayman. To'g'ri. Men bir qitim bunda qilganchu, o'g'lim bir chinsay yemayman deb turadi. Chinsay yemayman deb 2 yoshlik vaqtimdagi yemayman deganda qanday qilaman deb qanday yegizamadim. Ammo chinsay degan shunchalik bir foydali say tursa, odamning ilqi cho'qim yemiz bo'lmaydi-da, uni nereden to'liqlaymiz boshqa saylar orqali. Oxir men bunda bir o'yin o'ynadim uyda. Bolam sen chinsang yeb baqa, baq qiziq bir ovoz chiqib kelsa, yeb baqam anglab baqay debchi. Quluqimni mushtaq qildim. Qisam bunda choynigan ekan, chinsang gir ovoz chiqdi ekanda, shuning bilan voy qara, baq qiziq ovoz chiqib ekan, men yeb baqay, sen anglab baqa deb yurib chinsaydigan qildim. Masalan, men shuni demoqchidim. Ben naq mushun demoqchidim. Men nurg'un otalardan ko'rgan joyda sayning suyini qo'yib berib, masalan, mifallarga men, "Voy bu say yemaydi" deblam, sayning suyini qo'yib berib, undan keyin yemamsa, bo'pti deb chiqib ketadigan nurg'unlarni ko'rdim-da. Endi qo'zqashqanda o'zi yeydi deyotgan to'g'ri, lekin biz endi ba'zi narsalarni biz yetaklashimiz kerak ekanda. Xudo hozir degandek, shu ba'zi mevalarni, ba'zi say ko'ktatlarni biz qiziqarliq bir ishlar orqali yoki bo'lmasa yegiz keldigan holatdagi bir xil ifodalash orqali, rangli tizish orqali, chiroyli to'g'rash orqali, ankin chiniqachilarni har kuni almashtirib beqish orqali, uningga har kuni o'xshamagan bir shtini ochadigan bir xil ko'rish sezgusida, purash sezgusida, ma'o tetish sezgusida o'xshamaydigan bir huzurlarni berib tursak, menimcha u bolalarning hammasi yangilikqa intildi, yangilikni yaxshi ko'rdi, qiziqdi, qanday bo'lgandi deb, anki tabiiy kirishib ketamdiki deb o'ylayman de. Bir hikoya yodim kelib qoldi, mening qizim bilan bo'lgan hikoya. Qizim maktabga kirganda palak yemaydigan bo'lib oldi. Palak yemaydigan bo'lib olganda, shuning bilan dadisi, "Yana qizim, yemisangiz bo'yingiz o'smaydi" dedi. Dadisining ayt yaxshi tarbiya qilgani bo'chu saytallamasin deganda, shu bilan u dadisining bo'yi 2.80. Mening bo'yim nima bilasizlar. Shu bilan qizim bunda turib ketib, "Apa, siz unda bo'z kichik vaqtingizda palak yemaganman." Shuni siz paka olib qolganmi dedi. Endi bu hikoyadan men nima demoqchi degan chog'da biz balani saytallamasin, ozuqlikqa narsa yetishsin deb tarbiyaga diqqat qilsak, bolalar bizga radiya bera oladi. Nayt endi tutib oldi logikada. Unda bo'lsa apam palak yemaganman, o'smabdi-ku degandekchi. Shunlashqa boyqa ishqillarning usuli pek to'g'ri. Uning shaklini o'zgartirish, hatto ilqi tahsiga bolalar yaxshi ko'radigan ko'rinishda qo'nchaqsiman sizib berish, chinisini o'zgartirish, puruqini o'zgartirish, hatto shuningga ilqi masalan biz do'stlar chambirikiga bir narsalarni chiqarishni bek yaxshi ko'ramiz-ku. Dastlabki olti balni yegan olti, balni yeb bo'lgan olti, yig'ishtirgan oltini 4 rasmni chiqarib qara balam deb, seni ham bahriladimsak, balla oningga qiziqadi-chu. Men yaxshi bo'lgan bir vazifani tamomlabdiman deb. Amaliyotda mushu gapdan qanday gap chiqdi degan chog'da onalik bo'lish bizning bir san'atlikni talab qiladi. Biz shuni ishchimizdan qaynitib, qilaychu desak, amaliyotda ko'ngil bo'lsak, qig'ili bo'lmaydigan ish yo'q, bolalarni saytalamaydi. Undan keyin bunda narsa muhimligi deb o'yladim. Bo'pmi, bolalar 7-8 oy, 10 oy bo'lgan o'tiralaydi endi. O'zi mustaqil ba'zi narsalarni yeyalaydigan, yumshoqroq narsalarni, oldig'i bir narsalarni, masalan, dasturxon boshqa yana mehnat qilib deb qolsak, dasturxonlarni yeb, o'zi mustaqil o'tag'izib, bolalar o'zi yaxshi ko'rgan qochquchilarda xalqancha bir yeb baqsin. Bir yoshda endi bir tishlar chiqqanda yumshoq bir narsalarni,
Mındaq tüşük meyvələrini qıldıgan bir sos kerak narsalar bor. Şunun içindəki meyvəçilərni salsa, mən şunday işlətgan, soskini işlətgan, meyvələrini içinə silib, bəzi go'shtni ezib, saylarni ezib, savuzlarni ezib, başdan içinə silib, tutquzib qo'ysak, ular o'tirib, tushmab, bütün ta'mini yeydi-da. Eliqi jutuvas bo'lmaydigan tiriplari ana ichida qilib qoladi. Meningcha shundan usullarni qo'llanib baqsa bo'lamdiki deyman. Ba'zilar menda 4-5 yoshga kirguncha choynab turib, kayindan qo'g'lab turib tamoq yegizganlarni ko'rdim-da. Kichigidan uningga ma'lum bir yerda o't tag'izib, meyada, "Men sening qachon? Buni mundaq yeymiz" degan narsani yetildirsak, bolalar keyin bag'an siri tamoq oldiga keldi, o'zligidan keldigan, qo'lni yuvib, xo'shallik bilan yeydigan bir xil holat shakllanamdiki deb o'yladim. Shu men mana ikkisiga kichigimda kichik vaqtida tomoqni o'zi qo'lni pokuz yutib, masalan, lag'manlarni o'sha qo'li bilan yeyishni nim qilatimda. Lekin men ishga ketgandan keyin asosiyatdan bu bolalar meni opam bilan qoldi. Opam haqiqatan tomoqlarni bek o'xshatdi, mendan usta. Lekin ilq cho'nglarning sal ichi titildamdi, chaqqan yemidi deb o'sha keyindan qo'g'laydi. Amniyatda bir ishki vaqt chichib, buzib buni uchun masalan yemme ya kiyimlarini meynat qilib ishim bo'lmaydi. Bala o'zi tomoq yeydigan odatni yetildirish kerak. Men hamda shu jihatda tozalik o'zim endi bo'lib bo'lmadim. O'zimning maqsadimni ishga oshirmay qoldim ham cho'nglar bilan-chi. Lekin endi cho'ng bo'lgan sari bu bolalarga ashbay degandek shakl, lag'manni bugun mundaqroq tomoq taqsiga usqan bo'lsam, atisi boshqacharoq bir rangli taqsilar usma. Ankin mifan atgan bo'lsam, uni bir yurak yumaloq qilgan bir shakllik taqsilarim bor. Uningga mifani besib, uni dum qilaman, shuningla yurak shakli chiqadi. Saylarni tiziman, ondan uning ustiga qora kunjutlarni qilib boqaman. Uningdan iyiq odamning da kulib turgan ig'izlarini qilaman. Shu buzvitinglarchi bo'laman shuni bir. Buzvita deb turib, ashuna yegizib o'gatganda, masalan, shu mushiyatlarda diqqat qilish kerak deb qoldim. Endi baliga endi men chaynab tomoq berishni faqat tavsiya qilmayman. Boya bak yaxshi bir gap bo'ldi. Bola mezgillik buzudi. Atrofini mehnat qildi, o'z tomoq yesa, kiyimini mehnat qildi, yuvitishga bo'ldi. Endi biz birsiga xizmatga oldirishimiz mumkin, birsiga shu tomoq sovib ketmasin deb o'zing yeyishiga yo'l qo'ymay biz bakrak yegizishimiz mumkin. Lekin biz nimani tavsiya qilamiz degan chog'da balaning olqindagi kichik muskullar eng osti taraqqiy qildi uchun u. Shunga yeslida kichik sinf, o'rta sinfda undaq chem bexo deymiz, uni o'g'itishni tavsiya qilmaydi. Chunki cho'ng bo'yaydigan, inchi qalam tutadigan inchi kishilar emas, cho'ng yuzlik narsalarni qiladigan tavsiya qilamiz. Unda bo'lsa bu yerdagi olqon muskullarni qandaq asta-asta taraqqiy qildiramiz degan chog'da shu tutalaydigan vaqtdan tortib, shu tomoqlarni tutib, amaliyotda biz qarasak bek oddiy harakat. Oldi, tutdi, og'ziga sap yedi. Lekin bu amaliyotda necha bosqichni besib o'tadigan tafakkurdagi murakkab bir jarayonchu. Shu huquqini biz tortib olsak, birsi meni taraqqiyotiga ilgari surishni sal daxli so'p qoldi. Yana birsi o'sha olqandagi muskullarniki taraqqiyotininki paytini biz ketkizib qo'ygan bo'lamiz. Shunlashqa biz bek tavsiya qilamiz. Dastlabda o'zining oldiga bir parcha bir china oshni beramiz. Mayli yesin, yemisin. Bola birini saldi, ikkini saldi. Shu orliqda bizmi qo'shiq bilan basak bo'ldi. Bu yillik biroqlam o'zing ye deb tashlab berishga bo'lmaydi. U asta-asta o'z yeyilgidek bo'lganda bizdan shunchalik bir sabr toqat talab qildi. Ya'ni nima? Kiyimi mehnat olib ketish, atrof mehnat olib ketish. Shuning bir sabr toqat qilaversak-lam amaliyotda bolalar xeyli kichikdilar, o'zi tomoq yeyalaydigan bo'ldi. Ammo ba'zi ota-onalar bolalarni 3 yosh vaqtida yesliga berishdan qo'rqishiniki yana bir sababi nima degan chog'da mustaqil tomoq yeyamaydi deb. Amaliyotda 3 yoshgacha biz uni bayqadek mashqlantirsak tamoman bo'ldi. Odatda shu taratqulardan do'yindan maxsus bir balni ko'rmayman. Meni ko'rmayman. Huzurlanaman. Bak huzurlanaman. Hey, men ajib mushtaq qilmabdimmi deb pushayman qilib qo'ygan vaqtlarim bor. O'chaqlarda ish qoldiraymiz. Opa amisi qoldi-ya. Yegizib yermini olay, yegizib oldim. Opa qolgani sizga qoldi deb qo'yib oldirib ketib qolgan bo'lishi mumkin. Lekin men shunday kaynim vaqtni qaytarib, bolarimga oshundoq Mavu mundaq say. Masalan, bu chechak say. Bu mundaq qilsangiz chechingiz o'sidi. Mavu mundaq go'sht. Bu go'shtni qilsangiz ustuxoningiz chaqqan tez bo'ladi, yo'g'naydi degan gaplarni deb turib, o'sha nimda boshqa qilmaganman deb ichim qizib ketdi. Shunga bolalarga cho'qim mustaqil tomoq yeyishni
Biraqlamas. Bara aştaq nim qilish kerak. Aş ballarımı 2 yaş. Ha, 2 yaş. U teqi 1 yaşdan aşqa vaqtım başlap işlagandi. Hozir xeyli yaxshi tutalaydigan bo'ldi. Cho'qlarni xeyli cho'ng bo'lib qopti. Demak, mushunda bir jarayonni o'tkazdi. Diloradan bir narsani bahrlashni talab qilgim kelyotidi. Atallarga cho'qim bek foydali. Boya gaparliqlar men bolalarningki ozuqligiga diqqat qilib, ozuqlik risali bir jadval chiqarman deb boshladi. Shuni bir so'zlab bersangiz. Men hamda atiganda bolalarga har xil tamoqlarni berishni yaxshi ko'raman. Tushliga asos jihatdan hozir uyga qaytamayapman. O'g'lim maktabda yeydi, qizim bo'lsa opamning uyiga kirib tamoq yeydi. Bu qizim kirgichim opam har xil tamoqlarni qilib, og'izdan chiqqanini atigan so'rab oldi, shuni aytib qilib Endi mening bularga birdan-bir qilib bera oladiganim xizmat vaqtida masalan. Shanba kundan sirt vaqtlarda shu atdiganlik tamoqi. Atdiganlik tamoqining risolasini qanday tuzaman deganda Mesela aldığım günsi keşte yegan tamoqqa qarayman. Aldığım günsi hozirgi bolalar ras gapni qilganda xo'go'ga amroq. Ham anchimut yavolidu. Bak yegim gap ketdi apa desa bo'ptilar deb o'g'nish besimlaring eg'ir bo'pti bolam bir mushchat olsa bir puxadan chiqib ola deb anchimuncha uyda qipirma xo'go'larni-chu masalan ustixonlarni qaynatib lekin ikkinchi kun atdiganda bu risolaga cho'qim oqshifan qilaman. Bu çünkü aldığım gün yegan mayliq go'shtlar, xo'go'ning ustiga maylarni sumirib olgan saylar hammasi badanda turib qoldi-da, cho'qim buni xuddi oppoq shifan issa buni bir pokizlayotgandek, ma ichni rahatlatgandek ashtaq qilaman. Endi aldığım gün kechda ugra yoki misal so'g'liq tamoqlarni yeb qolgan bo'lsa, ikkinchi kun atiganda to'xuning mayda go'shti bor bo'lam. Shuni atigini to'g'rab onu aş qaqlab pişiribchi mayda zaytun mayda aşni ikki tarafini sarg'aytib shular bilan choy berman. Andan keyin ba'zi kunlari atgan choy qilaman, ba'zi kunlari shu shifandamdoq shu shifan qilaman, ba'zi kunlari tatliqlar bilan berman. Murabba, andan keyin eris degandek. Andan keyin cho'qim badamlarni sanab berikitma. Siz yetini. Yanaq deb. Ba'zida aldirab yemaydi. Qağan tötdan özüm yeyteydi deb özüm səmirib жүрeyman başında. İş qilib tangshashni bek ep barman. Şoňa abay degenimdek bala qoqaq tutib qaldigan, dardamını näslerini jixyap, ozuqligiga men bek köngül böldüm. Men degen munda quvvatli baxtım degen emas. Ona baxsanız balаңыз biratla ağrıp dümlü düşüdü. Issiqlik aşıdı o balның çoqumla. O balını hazım qılamaydı. Ən mühimi ıssiq aşqandan keyin galdan tutudu bu, bijranglaydı. Andan keyin ıssiq qoqaqtab asan bala ağrıydı. Qızıb ketidi. Bununğa çoqum ozuqliq diqqat qildik degan gap. Bak payz baqib etdim, iyiq tapını, qirg'avul deganlarni bədim emas. Gündə go'sh kebab emas. Go'sh kebab emas. Çoqum buni tangshash kerak. Tangshiganda asan ağrımaydı bala, andan asan cho'ng bo'lalaydı. Men bu şu Dilara'nın bir tarafiga bak qo'shilman. Bu uydagi tamoqlarga dardaman samaslik degan yergachu. Bu jihatda hech kim o'xshab ketdingiz. Masalan, men mashina chunki bolalar odatda tushdi, masalan, bir vaqt tamoqni sirtga yeyotdi emasmi? Sirtning tamoqlarining ko'pinchisi dardarmonlar bilan, har xil tamtangshi go'shtlar bilan yeb bordi hamdi. Oyildi bo'lgandan keyin biz favqulodda shuna to'qo, dapanji, iliq degandek tamoqlarga dardarmon sep qolmasam, odatda normal uy tamoqlarda faqat dardarmon samayman. Chunki bu mu bolalarning mening o'zimning his qilishimcha, garchi men faqat tiyobat to'qimagan bo'lsam, lekin mening his qilishimcha, cho'qim bu dardarmon degan issiqni oshirdi, jigarning issiqni oshirib o'tadi. Undan keyin cho'qim bu bek foydali emas deb o'ylayman-da, cho'qim buni tanishish kerak deb o'ylayman. Shu mush yerga men shunday xush bo'ldim-da, o'xshash qarashdamiz debchi. So'ligim keldi. Dilara hikoyangizni so'zlab bering. 4dan 50 da turman, o'g'limni 5dan 20 da uyg'otaman. Maktabda bo'ldirib borgan. Bu 5 yerimni uyg'atsam, nimdab boldir uyg'atmading deydi. Amniyat 5 yerimni uyg'atsam bo'ladi, yarim soatda bu kiyimlarni kiysalam, yuz ko'zni yuviblar, tamoq kasi 10 minut, 15 minut chini issila, chapani kiyib ma'lum bo'ldi. Bu bolam meni 5dan 20 larda uyg'at deydi. Maqsad 10 minutda bir yetib og'isi bor ekan-chi hamda. Bo'pti. Cho'qim baldir uyg'otib, buningga bir aylik chekinish 10 minutlik bir aylik o'zini qo'yitish vaqti berishim kerak-ka. Bu ashtandan hozirlandik-a, ma'qul. O'zim yarim soatda
asas jihatdan shifan qaynasam qaynataman, go'sht pishirasam go'shtlarimni qaqlab tayyor qilaman, choylarimni damlab, atgan choylarimni tayyor qilaman, dasturxonni tizman ish qilib, chiroyli narsalar bilan bezayman. Dasturxonga qarab ko'ngli ichilsin deyman. Dasturxonimni pat almashtirib turman. Karishnoy dasturxonimni manchik sog'amsam, seriq dasturxonimni Ham yaxshi ko'rman. Dasturxonlarni almashtirman. Ancha-muncha gullardan kirib tizimlar degandek. Gullarni bo'p qasamni ularni o'shtab tizib qo'yman. Shunchalik hamda bir chir muhabbatlik tamoq berishni yaxshi ko'raman bolalarimga. Şimdi bay deganimizdek, atdiganda 5:30da bu balamni uyg'otaman. Anaki ishlarni qilib, 10 minutda dasturxonga keladi. Choylarni ichib bo'lgandan keyin, anandan kiyimlarni mangdi. Naq 6da uydan chiqib bo'ldi. Atdigini. Andan oldingi vaqtlarda bu o'g'lim toza aptuzlarga o'zim ansirabchi, va qop-qorong'ida chiqadigan bo'lgandan keyin bu xato chiqib olarmi, endi deb o'zim olib qo'ydim. 6da o'zimni tang kiyimimni kiyib, tang uydan chiqib ketaman. O'g'limni 16-o'tirga tashlab bo'lgandan keyin yana bir cho'gilab, yana shu uyimga qaytib kelaman. Qaytib kelib uyga kirib, bu qizimni uyg'otaman. Bu qizimni uyg'otib, muzlab qolgan shefanim bo'lsa, uni ozroq qistaytaman, o'sha issiqbosqida qilib. Ondan keyin qolgan tomoqlarni, shu chaynaklarimni o'rab qo'yman. Chaylarni qilib, bu qizimni 6dan 50 bilan jabdopulman. Mening telefonimning soatining hammasining sayrash vaqti bor-ku. 6dan 50da bir xil musiqa sayraydi. Voy, uydan chiqmasa qolmaydi ekan dedi. U bizni ogohlantirish signali. Aysa qilib bu qizimni elib, andan uydan chiqdiman. Qizimni 19-boshlang'ich tashlab bo'lgandan keyin, ana o'zim idora ketaman. İdarımı xo'ngsanda. Shu qizimni endi mush gap alig'ida deyilib qoldi. Bu ishga bolam faqat san'atga toza qiziqmadi-ku. Azroq naqsh etsam, opa aytmanga, opa nomus qilmamsiz? Zot etmamsiz deb. Asha deydi, mesela sahnlarga chiqib naqsh etib tushib, "Ey bolam, juring menga qanday bo'lsam, siz faqat zot etmayotgansiz." Chunki kichigida bak xijilchanti. Faqat adamga bo'lmaydigan shundaqdi. Shunday bularning oldida naqsh aytamayman. Uyda aytamayman. Shu qizimni shu 7 bilan 7dan 10 atrofida mashina tushirib bo'lgandan keyin, anandan keyin 7dan 10dan boshlab 8gacha bo'lgan 50 minut vaqt mening mashinamdagi o'zim naqsh etib beradigan, naqsh mashq qiladigan, shunchalik o'zimning bir o'zimning dunyoga to'ldiradigan, o'zim bo'ladigan vaqtim. Atdiganlik faoliyatim mana shuni oxirlashdi. Bek mühim bir narsindi. Özümның bir vaqti var. 50 minutda. Biz doim ota-onalarga tavsiya qilamiz, bulubmi xonim qizlarga. Qandaq deymiz degan chog'da bizning ma'vu ijtimoiy rolimiz bakchiqchu. Ana bo'lamiz, ustoz bo'lamiz, xizmatchi bo'lamiz, aşçı bishi bo'lamiz. Minut sekund ichida obraz almashtirib turmiz. Doktor bo'lamiz, advokat bo'lamiz degandek. Shunashqa bizning o'zimizga taalluq bir vaqti bo'lish kerak. U balkim sahardagi shu vaqt. Bu vaqt yana hech kim daxl ta'ruz qilmaydigan vaqti bo'lish kerak. Agar buni biz kunda yarım soatdan 1 soatgacha vaqt chiqaramaydigan qat'iy sharoitim yor bermidi degan taqdirdami, haftada yarim kun o'zimizga chuqur vaqt berib, yolg'iz kino ko'rsakmi bo'ladi? Qahvaxonada 1 soat chim o'tirib olsaqmi bo'ldi yoki 1 kitob o'qib olsaqmi bo'ldi? Shu hamda bizning kayfiyatimizniki bir tanishiladigan bir bekat avchu. Bu bekat chuqur bo'lish kerak. Bo'lsa qaranglar, kunda bo'lsa texi yaxshi. Agar kunda bo'lmagandimi, haftada bir qatim chuqur bo'lish kerak. Buni biz chuqur kuchab tavsiya qilaylik. Undan keyin bugun Diloraninki yana bir obrazini ko'rdik. Aşçı bishida. Yana bu aşçı bishida oziqshunoslikdan xabari bor. Bolalarning oziqlanishiga shunchalik ahamiyat beradigan, hatto nadi ilmiy degan gap to'g'ri. Shuni his qildik. Endi men mishaga yana bir narsani tavsiya qilgim keldi. Yo bo'lsa Dilara sinab yiqib kim bizga bahrlab bersin bo'ldi. Biz 1 minutlik ana deydigan bir o'yinimiz bor. Bu o'yin qanday o'yin degan chog'da, atdiganda shu nashtaga kelgan chog'da bola qanchalik kichik bo'lishidan qat'iy nazar, dasturxonga chuqur telefon kelmaydi. Yanfonni qo'ymaymiz shunday-ku. Bu vaqtda chiroyli huzurlanib tamoq yeb bo'lgandan keyin yana unda bo'lsa ana bo'g'ichi boshlaydi-ku. Bugun men go'zal bir kunni kutib olaman. Bugun men planimni 1 minutda deb berman. Nayt qisqa jumlalar bilan.
mındaq ishni qilman deb 3dan eshib ketmasin. Bir bo'lsa amaliyot yetidi. Lekin chuqum kunda xizmatga borsak, xizmat qilaman desak bo'lmaydi. Bu 3 tal ish nima degan chaqda xizmatimizning o'zidan chiqib bo'lib, o'qishimizning o'zidan chiqib bo'lib, agar qilsak, bizning o'sib yetilishimizga foydali bo'lgan bir ish bo'lish kerak-ku. Shunda bir ishni devasak, andin balamizmi? Shu vaqtda unda bo'lsa, apa bugun men 6 soatlik darsni tamomlagandan keyin uyga qaytib kelib, hatto sana yarım soat uy tozalab beraman desimi, shu planga kirdi. Yoki yarım soat darsni sirtqi kitob o'qiyman desimi, shu planga kirdi. Hatto o'zim plan narsaga qisqatdim, shuningdan yarım soat do'yin ko'ray desimi, shu plan qildi. Andan qaytib kelgandan keyin bugun shu planni o'rindadikmi deb kechda bir xulosa qilaversa, mana atdiganki nashtiningchi yana bir unumi chiqadi. Ya'ni plan tuzish. Buni keyingi qo'yib qo'ymay, hozir bir qilib baqaylik. Hozir bir qilib baqaylik, bir haftalik plan qilaylik. Qana? Bir haftalik biz buning sirtida Dilara balları bilan birga 1 minutda deb bo'ldi, ha? Mush bugundan boshlab bir hafta ichida chuqur birga o'rindaymiz deydigan 1dan 2gacha plan. Bir plan deb baqaylik. Qana? Andan keyin buni biz chuqur tirishib amalga oshirishga bir tirish baqaylik. Qana? Men buni bek yaxshi ko'rdim hozircha. Bu ko'nglim yo'rib ketgandek hoqaldi gapingizni anglab. Bu kichikdan bolalarni bir plan o'tish bu bek yaxshi. Raskab qilsak, raskabni qilsak, bizmi hozirgacha bir undaq bir mushni izchillashtiramiz. Lekin o'ylaymiz. Buni qanday o'ylaymiz deganda yilning bir şey. Bu yil men mana buni tugidek o'ylab qo'yamiz tugidek. Qag'ini shu oldimizga kelganini ko'raylik. Tirishimiz lekin bu planni cho'qim amalga oshiramiz deganni unutib ketamiz orliqlarda. Men bu usulni bek yaxshi ko'rdim. Qo'shinoz deb baqayman. Bir haftalik nima? Mush bir hafta ichida qilmoqchi bo'lganda. Bu bir hafta ichida qizimning imtihoni tugidi, o'g'lim kelarab imtihon berdi. Bu bir hafta ichida men sizlarga o'g'limga 2 kun birga o'tirib dars takrorlash berma. Hamroh bo'lma. Uningdan ortiq qilay desam, mening sirtdagi xizmatlarim ishdan tushgandan keyin yana ovoz beradigan shirkatning ishlari bor. Buni o'g'lim to'g'ri tushundi. Ham hozir kaycha to'g'ri tushunib kelyotdi. Jiqamra bulamga vaqtlarimni. Mening o'g'lim so'xma to'ptamdi. Shuni o'ynashni yaxshi ko'rdi. Mush bir hafta ichida shuni opirma. Qo'shildik. Bir qaytdim. Ay jiqishib ketdi, bir hafta. Jiqishib ketdi. Chunki endi ma'bdida o'zimning planimda-chi sirtdagi xizmatlarimni xil oldiga surib oldim. Burunqidek bak undaq besim emas. Shunga qo'rqmay davatdim. Lekin buning uchun xeyli tirishim kerak adash. Qanday? Bo'ladi qo'shilamizlar? Malikning planini anglab baqaylar. Bu bir haftada nima qildi, qanday qildi? Men shu bir haftada asosiyatdan yunish planni nima bilayimki neymichu anaqa. Kelabdi dushanba imtihon olgandan keyin uning ustida butun shahar to'nqonim deydi. Unda bo'lsa, samang mundaq deb o'g'inish qilma, bir kunda chuqum mansat o'g'inish qilma deb bir kapolatchi. 1 soat qilma yoki 1,5 soat qilma deydiganda kapolat desam bo'ldi. Shuni deb. Kunda shu 1 soatdan yuqoriroq birdan vaqt nima o'g'inish qilsam ham bulamnikin deb o'ylayman. Chunki topshiriqdan sirt 1 soat ishlab bo'lib 1 soat o'g'inish qildiganga kapolat qilib plan. Bunda plan yo'q bu. Oldin qitimliq masalan bir natija ozroq tuvan bo'lib qolgan bo'lsa, bu qitim men hech bo'lmaganda 5 dan 10 numaragacha bir oldiga surib baqay deydigan planing bormi yo'qmi? O'zingning ko'nglingda ma'lum bir pan. Albatta demaymiz, ma'lum bir panda oldin qitimliq imtihonda sal tuvan bo'lib qolgan bo'lsang yoki bu bir mavsum jarayonida mushu darsda sal yetishmayaptimi deb o'ylagan bir darsing bo'lsa, men mushu bir hafta ozroq tirishib, natijamni 5 dan 10 numaragacha bir ko'tarib baqay deydigan planing bormi yo'qmi? U bor, lekin bo'libmi shu matematikada natijam endi may qiladi, endi natija yo'q, hali yuqori yaxshi chiqdi, lekin shu bir imtihonim bor, esim bor. Natijam hali yuqordi. Nima, yuzimrog'ili as qolganda shu eng tavsiyalarni yozaldim. Shu eng asoyaning anaqa bir tal belgilarini xato yozib qo'ydimmi, ashta shop nomerini tatib etdi. Shundan bexassalik qilib qolgan gap. Nima, shundan yuzimrog'a as qolgan vaqt as qolib qoldim.
Demek Malik Özil bak qatqalab qo'ygan cumumuz faqat 5 numara 10 numara oldin sirimiz desak 100 numara qolgan degan gap bor. Sınaq imtihondan 96 numar aptı. Lekin ang tavsiyalarini ishlayapti. Ang oddiy ana shunchalik o'zi uchun hech qanday gap emas bir yerlarni bexastalik qilib Aldirab ketib qapti-da. almashtirib qo'ygan gap. Amsa bunda qilsak bo'lamdi Malik. Mushu bir haftada dars tayyorlayman deding-ku 1 soat. Mushu 1 soatning ichida sen chuqib 10 minut vaqt ajrat. Mushu 10 minut vaqtni biz qiyilgan şey deymiz. U nima ish qilsa deganda ishlab bo'lgan savollarining ichidagi eng oddiy yerlarni tekshirib chiqish. Ashta kurslar faqamdoq. Nima bo'ldi ekan, ha? Ishlab bo'lgan savollarni ichidagi eng oddiy yerda. Chunki bolalarning hammasi shunday ekan-ku. Voy men bu yerni bilmayman deb o'ylaydi. Imtihon kelganda masalan 25 ku 5 7 5 25 shundaymi? 5 7 5 25 ku deb ko'ngilda o'ylasam-ku, buni men bilmayman. Pekasan chiqdi deb 15 deb yozib qo'ydigan. 35 deb yozib qo'ydigan anaga numar tortilib ketgan qo'ldek ko'p uchraydi ekan. Shunga eng oddiy savollarni kunda 10 minut chiqarib bir ko'rib qo'ygan bo'laman. Ondan keyin o'g'limni matematikada yaxshi bo'lgan bilan boshqa fanlarda bak yaxshi deb ketgan bo'lmaydi, bak a'lo deb ketgan bo'lmaydi. Herhalde yaxshi. Ingliz tilida sal qiyinlatadi. Unimi sal natijani ko'tarib baqqin. Bulamdi? Ma shu imtihonda. Chiqamas. Dilrab opang degandek 5 numar, 10 numar. Andan keyin yuvir imtihonda maqolaga bir kuchab baqqin. Mush maqol to'g'riliq agar muborak mal degandek 10 minut kitob ko'rib baqsang bo'ldi. Hikoya kitoblarni o'qisang buning maqolini aytib qo'yasiz. Balalarım bu yıl 2 yıllıkta bizning balalarımızgımı kan to'shi hua deb rasm qarab turib maqol yozadigan bir narsa tutdim. Men nim deyman deganda nim yozsangiz mayli, qancha jiq yozsangiz shuncha yozayman. Jiq yozib. Maqol yozishda birdan-bir narsa ko'rgan narsangizni hammani yozing. Chunki ular ko'rgan rasm emasmi? Osmonni qushlar uchib deysiniz, az bo'lib qoldi. U qush qanchadan qushqashga, ko'k osmonmiga, qanday uchibdi, sap tuzibdimi yoki malay bo'libdimi, o'ng uchibdimi, so'l uchibdimi, mushti qancha jiq yoza olsangiz, shuncha yaxshi deyman. Siz ikki qur bilan ham xulosalaydigan gap chiqadi. Lekin siz buni hozirgi vaqtda yerimat yoza olsangiz ham yaxshi yozgan bo'lsiz. Men shunday deyman. Bak oddiylamchi, shuningdek amaliyot bu maqol yozishda qancha jiq narsa yozasiz shuncha yaxshi. Siz men bilatdim-ku bo'ldi, buni yiz bo'ldim emas. Texim jixiz baqayda o'ylab beqan deyman. Mening deganim to'g'rim xato bilmayman. Lekin men o'zim adabiyot imtihonlarida bat tushtirib varaq yatmay choplab yozatdim-chi. Ashlim shu bilgashga yozilgansan. Lekin qo'llarni buni bo'g'ashqa yozalaysan. Uni bitish kerak. Shu bir jumlaga bitish kerak. Shu bir jumlaga bitishning o'yda o'ylaydigan usuli bor. Masalan biz qanday deymiz degan chaqda, masalan balamiz bir ancha-muncha ayg'i chiqib ustaldan bir nim olalaydigan chaqda balam avu qutini menga akilgitinga deymiz. Unda desak bo'lmaydi. To'g'risi balam mehmonxon uyga berib ustalning ustidagi qizil rangli qutini menga akib beringa. Mana biydi. Biydimi? Anglagan ekan ilaqi yo'nalish munoyat to'g'ri. Endi maqolda bayon maqolasining tartibini yo'llanishku ash bizdan degan gapdan mashqlandi amaliyotda. Bu xil mashqni o'ylab tashlayman. Hozircha bir narsa esimga qoldi. Men uyda opamga ba'zidil qilib, "Voyjon, opa, naqkatnil degina" deb ketaman. Nimish qaraganda men mushinchilik vaqtlarimda, o'g'limdek vaqtlarimda, demak cho'nglar yana bola tarbiyalashga yana bakrak ahamiyat bergan ekan deb qoldim. Balam chaydamlanga degan gapning o'rniga, "Balam, o'rningizdan turib, qo'lingizni pokiz yuvib deb so'zliq pokiznichi. Qurg'unish yagi berib yuvib, cho'gini omdan chayqab, toza chayni omdan damlanga balam. Suzib qamsinchimi, ustidagi manday rangli qutidagi ma chayni silang, chay toza omdan chiqmaydi ekan. Kichimdan silib toza omdan chayqab chaynakning ichini debchi. Ashta deydi, hozir mashkipimizga opamlarimiz ravishni o'rgatamiz, miqdor so'zni o'rgatamiz, fe'lni o'rgatamiz, yunus fe'lni. Urg'u masalan, urg'ularni naga beramiz. Endi qizimnikini olamiz. Qanday bir haftalik planingizni anglab baqaylik. Qo'limda tutib turibdi. Bir haftalik plan oldimi o'ylaysiz? Siz o'ylaysiz, siz hozir ta'til bo'libsiz, shunday yaxshi. Natijalari shunday yaxshi. Bir hafta ichida qanday uxlab olsam deysizmi? Mayli. Qanday postap berman, bir haftalik planingiz. Bir haftadik. Şimdi yani
do'stlarim bilan kitobxonga berib, kitob o'qib, kitob bilib. Bugunmi kitobxonadan keldim bu qizimni-chu? Men kart bijib qo'ysam, uni bilmay qilib, men ariyat ololmadim apa kitob dedi. Men unga kart bijib qo'ygan, sizga kartni bermabdi-da, ular bermoqchi bo'lgan dedim. Shu hozir bugungi shu planda dedi. Yana bir plan deb yaqinmisa? Kitobdan boshqa. O'ynayman desangiz bilmaydi. To'xta. Mening u Yana bir planingiz? uydan turib, o'yinlarimni o'ynab, keyin denizni ko'rib, andan keyin teshikka chiqib o'ynab. Bira do'st. Ma'qul bo'ldi. Abay deganda qart yildigan bo'ldik. Shunaqa? Amdichu bilan planimiz pek yaxshi bo'ldi. Mushu planni endi uyga borganchada qanday deymiz deganchada kitob o'qib emas, manchi-panchi kitob o'qib. Bir hafta yoki bir parcha yoki yerimini o'qib debchu raqamlashtirib yutaman. Manchi bor. Talog'i chiqib o'ynayman emas, kunda hech bo'lmaganda 20 soat talog'i chiqaman debchu texmi konkret qilyapsangiz, bek so'zi ko'p ketadi planingiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Bugun shunday yaxshi paranglashdik. Eng muhimi meni uzun yillik do'stim, saboqdishim. Shunda umaq ballari bilan bizning ilgirki programmalarimizda chiqib baxmagan mazmunlar chiqdi. Shuna xo'sh bo'ldik. Ya'ni balalarning ozuqligi, ilmiy ozuqlanish. Nurg'un oilalarda har kuni go'sht kebab bersak ham yaxshi baxtliq deb o'ylaydi. Amaliyotda nurg'un balalar kichikdilamayliqi ish atib qoldigan, har xil narsalar ko'rilgan ekanlar bek ko'p. Demak, bugungi suhbatimizda shunday go'zal bir mazmun chiqdi. U bo'lsa-mu, biz har kuni uyimizda ayrılmaydigan shu vaqt tamoq. Mushuni balalar qanday qilib ilmiy holda oziqlantiramiz, qiziqtiramiz. Bular yaxshi ko'rmaydigan ko'ktatlarni biz qanday qilib yaxshi ko'radigan qilamiz. Bu har kuni bizning hayotimizda ayrılmaydigan, nayt kichik, nurg'un oilalarda sal qarildigan, lekin nayt muhim bo'lgan bir mazmun. Dilaraga rahmat, umaq ballalarimizga ko'p rahmat. Sizlarga rahmat. Bugun yana do'stlarga shu atdiganda yoki kashda dasturxonda bir kunlik planni qanday tuzaymiz, bir haftalik planni qanday tuzaymiz deganda kichikgina misol berdik. Bo'lsa, hammamiz bir sinab baqsak. Bu programmamızın axırda sizlarga rahmat so'g'imiz bor. Bu bo'lsin balalarimiz eng yaxshi ko'rib yeydigan misran qizlari. Texim qo'yatlik ozuqlanish uchun. Undan keyin bizning chumöliningki bu birsi immun kuchini oshiradigan, uningki hazm qilish iqtidorini yaxshilaydigan butunlay jo'ng'ichi dorilik o'simliklardan ishlangan cho'p chilanmalari. Undan keyin balalarimiz uchun ishlangan chumöli bu vaqtlar balalar yuyinish asrash yurishligi. Buni men ishiltib kelyapman, bek yaxshi. Rahmat. Undan keyin Dilaraning sumbul chashlarini o'stirishimiz uchun Al-Xumarningki xalqimizning yaxshi ko'rib ishiltadigan chash ozuqlash go'hri. Rahmat. Bek chiqib ketdimi, ha? Yana bormi? Undan keyin Dilara mayli oilada, mayli sirtda nurg'unlagan xizmatlar bilan bo'lyotdi. Biz hozir so'qmoqchi bo'lganimiz idroqning yangi mahsuloti bo'lgan besim yenikilti shamrayi. Bu qanday vaqt? Har kuni besimlaringizni yenikiltib. Bo'ldi, mana amay mushni olaychi. Rahmat. Ondan boshqa yana balalarimizningki o'rganish subtini texim yuqori ko'tarishimiz uchun idrok psixik taraqqiyot markazi ta'minlagan chaqmoq tezligida o'rganish usulini o'rgatadigan yaxsiz karta. Uniki bir oylik ishlar o'ynashga mos keladigan oilaviy qumtaqda o'yinninki yaxsiz kartasi. Buni albatta muborak ma'lum o'zi yetakchilik qildi. Vaqt oldin kelishib qo'yib berishinglarni umid qilamiz. Rahmat. Bo'ldi. Balalar uchun texim yaxshi narsalarni o'rganib oldigan bo'ldik, ha? Rahmat. Bo'ldi, unda xo'sh bugungi programmamiz sizlar bilan ko'rishib bizga xush bo'ldik. Eng muhimi sizlar xush bo'ldinglarmi, bunlarmi? Mening bu ishga balam qistirib qo'yay. Faqat gap qilmaydi, kam so'z hamdichu, faqat meni do'rimidi. Amdi lekin bugungi xo'shal kayfiyatini uyga borganda yo'lda mang'ash deydi. Nurg'un ba'zi atalarchi mening balam bek kam so'z, ishmizjaz, nayt uchiq yo'riq bo'lgan, jiq so'zgan deydi. U umid nayt to'g'ri, lekin kam so'zlikda agar kam so'z bo'lsa mayli. Lekin uning shaxsiyati butunlikda bo'lsa, xarakteri sog'lom bo'lsa, psixikasi sog'lom bo'lsa mayli. Biz yana qanday deymiz deganchada, mundaq balalar balkim cho'ng bo'lganda sal kasbiylikka yuqoriroq xizmatlarga mos kelishi mumkin. Menimcha bisib ishlaydigan xizmatlar. Shunga ansirab ketmang deymiz. Mayli ekansiz bo'lsa. Bo'ldi, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Oxirida hammanglarga birlikda xo'shlaytamdim. Bo'ldi. Kelarib ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Analar izleyen sifat. Balalar teşna xuşallık.
ishonch, muhabbat Chumul oilasida. Ana muhabbati eng safdir. Chumula balalar yuyish asrash sovg'atliq yurishligi. Chumula. Hozirgi zamonda kim chechiga ilim chopidi? Jigdi yilimi chashni oziqlantirib, jalliq qiladi. Ilim chopdim deb teshig chiqmamdi. Biz kichik vaqtimizda chepib chiqib ketaverdik. Ansirmang, mana bugun jigdi yilmi va quyruqmay zamonga moslashdi. Jigdi yilmi va quyruqmaydan ishlangan al-xumar chash oziqlash go'hari chechingizni oziqlantirib, chashni jalliq paqraq qiladi. Yerilgan chashni asliga keltirib, tabiiylikni qo'g'daydi. Jigdi yilmi va quyruqmay bilan chashlaringiz qaytadan jallansin. Al-xumar jigdi yilmi quyruqmay chash oziqlash go'hari. Mana balla, abida gazliq soda suyini muz bilan to'shaqsiniz. Bakbayzi. Har bir yutumda sizga o'xshamagan tan tuyg'usi ato qiladi. Hammamsa